Rahmat yaşayın. Biz yaşayın. Salavat yaşayın. Rahmat. Qayerdansiz? İsminiz nima? Buxorodan Obid. Buxorolik Obidman. Buxorolik Obid akam. Yoshingiz nechida Buxorolik Obid akam? 59 yoshdaman. Vay, wow, bir kam 60. Bir kam 60. Lekin yigitsiz hali ham aka. Ko'z tegmasin. Tfu tfu tfu. Rahmat, rahmat. Buxoroda qayerdansiz? Buxoroni shaharni o'zidanman. Shaharni o'zidan. Shaharlar ham o'ynashni boshlab yubordinglar shu. Hozir qayerdasiz? Nima ishlar bilanman siz Obid aka? Hozir men uyga keldim. Buxoroga dam olishga uyga keldim o'zimman. Ha, O'zbek O'zbekistondasiz hozir. O'zbekistonda. Rossiyani qaysi shaharda bo'ldingiz? Domodedovo shahrida. Nima ish qildingiz Domodedovoda? Rossiyada polivochi. Mashinada polivoman. Ha, anaqa minib yurasiz, karaga o'xshagan mashinani. Ha, polivoyka mashina edayman. Ha, katta mashina minardingiz ekan polivoyka bo'lsa? Yap yok. Aküke kanalını kim tavsiye kıyam o bu teke sizge? Elmurat değil bir dostunuz bu arada. Hıcduvallik bu horolik. Ha. Jetavro. Jetre YouTube'da bu şey. Ha. Oktavroyda mı? Oktavroyda bir oyda. Hıcandan bir oyda yapan da. Siz hem yaş niyette boşladınız ki. Ha, okey. Boşladık. Yap yok. Ne işte bilet oldunuz bu sefer o bu teke? Bu sefer bitti bilet o gandım. Netçi bilet? 16. turda, 16. turda 5'te bilet o gandım. Aha, bu sefer bitti. Bitti oldu. Netçi bilet rakamız? 29.02. 29.02. Aha. Kaçan indi 60'ke tolaz? Noyabr oydu. Netçisi de? Heee. Meniki 17 noyabr. Rahmat, tabriklaymiz. 2 gündən keyin sizə boramız, xudo xolasa 60-a kirgan bolasiz. Ungacha sovg'ani berib turaman. Hyundai Sonata sizə nasib qıldı aka. Rahmat aka, rahmat. Hyundai Sonata aka endi bo'ldi, Rossiyaga kelmaysiz endi. Zaksda urasiz, turist tashiysiz Hyundai Sonatada Buxoroda. Tiling, tilaklarni. Yaxshi tilaklar, tiling bu obunachilar. Bilyapman, siz hayajondan gapingizni ham topa olmay qoldingiz. O'zim ham shu. Hamma tilagim yaxshi niyatlar. Ishoninglar, o'ynanglar. Bergan pullaringizga rozi bo'lib, ishonib o'ynanglar. Albatta yetasizlar. Mayjes, aka, gap yo'q. Yangam ham gapirsin biror narsa desin, yangam ham turibdi ekan yoningizda, o'zi ko'rinmasa ham mayli. Ha, efirda orqasida gapiraveradi, gapiring yangi. Bo'ldi, mehmonga boramiz Buxoroda sentrida ekansizlar. Gap yo'q. Tog'a, sizni nomingizdan bo'lmasa, o'zim 20 ta bilet ochib qo'yaman obunachilarga. Siz O'zbekistonda ekansiz, sizni qiynamayman. 60 yoshingizga yana sizga mana Akuki komandasidan. Mayli, rahmat aka. Gap yo'q. Kelmaymanglar. Aka, ko'zga nima bo'lgan? Uzr so'rashga majbur qilyapti. Ko'z og'riydimi, nima bo'ladi? Yo'q, ko'zingiz shunaqa zavod chiqmaydi. Zavod chiqmaydi. Gap yo'q. Aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat aka. Andijonga borasiz endi yangam bilan mashinani olgan, o'z O'zbekistonda ekansiz. Tamom, yo'q, boramiz. Bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.
Assalomu alaykum Akuka kanalining aziz muxlislari. Mashinalarga aldanib qolmaslik uchun avvalo YouTube kanalimizning originalini qidirib olamiz. Buning uchun biz poiskka bosib, xuddi shunday qilib Akuka rozigrish deb yozamiz va mana birinchi o'rinda turgan bizning kanal kanalni ustiga bosamiz va endi Akuka Telegram kanaliga YouTube'dan turib obuna bo'lishni hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. YouTube kanalimizdagi oxirgi qo'ygan video roligimiz ustiga bosamiz va o'sha video rolikni kommentariya yozadigan joyiga bosamiz. Va mana ko'rib turganlaringizda birinchi kommentariya, ya'ni zakriplino qilingan kommentariya. Bu Telegram kanalimizga obuna bo'linglar deb yozib qo'yganmiz va yonida silka turibdi. Silkani ustiga bosamiz va Chrome yoki qanaqadir brauzer bo'lsa sizda, shuni ustiga bosamiz va mana bu yerga bosamiz va bizning brauzer avtomatik tarzda bizni Telegram kanalga o'tkazib yuboradi. Telegram kanalimizda albatta barcha ma'lumotlar bor. Mashinalarga aldanib qolmaslik uchun tezda o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Sizlar bilan Akuka jamoasi bo'ldi. Hammalarga omad tilab qolamiz.